Sheyna sevgi haqida qo'shiqmi? To'xtang, Sardor, sizmisiz? 2022-2023 oktyabrda to'yingiz bo'lganda bormagandim. Kelishdik, Sardor, Munisa sizlar uchun. Keldi, keldi bir qiz ishxonamizga. Kimki yuzi qirmiz ishxonamizga. Ish berasizmi dedi, asli jilmayib. Ishga olaman dedim, sekin irshayib. Faqat uyimizda ishlaysiz dedim. Undan oldin sizga yuragim dedim. Mazali, mazali, Munisa xonma. Ovqatlari oilaviy baxt-saodat, umr boqiy sevgi tilayman.